ikkita mijozni pulini klinikaga yozasan, bittasi alohida. Keyin ikkalasini menga topshirasan. Tushundim sizni. Avvalgi ishxonamda ham shunday edi. Dadamni ham tanisiz-ku. Ha, u dadangizni taniyman. Hali ham jahldor bo'la. Ha, butun qishloq zirillaydi dadamdan. Borib o'sha qari, oq sochli, nafsi buzuq akezga aytib qo'ying. O'ziga boshqa ermak topsin. Men unga hayotda qo'g'irchoq bo'lmayman. Bizni qo'limizda shunaqa dalillar bor. Agar u internetga chiqsa, bomba bo'ladi. Bu meni klinikam emas, bu Azamat klinikasi. Men unga yordam berdim, xolos. Oyi, Azamat, Azamat! Kim bo'pti buningiz klinika ochaoladiga? O'zi bir yugurday bo'lsa. Aya, ko'p bera olmayman. Bu Mohir To'rayevdan pullari. Bo'l, bo'l. Qancha narsa qilishim kerak, bolam? Mohira To'rayeva ham o'zimizni qarindosh deydigan odam bo'lib qoldi, u ham bolam. Baraka top. O'zimga ham bir kichkinagina tilla zirak olaman, ha? Javohir aka, sizga bitta yangiligim bor. Qanaqa ekan? Men dadam bilan gaplashdim. Ular siz bilan ko'rishmoqchilar. Yo'g'i? Yaxshi ekanmi deding? Yaxshilad odam. Gapirishni boshladilar. Nima? Gapiryaptilar deysan? Sizmi Nur tanlagan gentleman? Ha, menman. Qo'lingizda nima bor? Qanaqa bomba? Qani bitta ko'ringchi. Sotib olishga o'zi arziydimi? O'tgan safar Photoshop ustalariga tayinlatgan ekansiz. Qoyillatishdi. Bu galgisi ham shunaqami? Sizga agar bu videoni hozir ko'rsatsam, aniq to'yingiz buzilib ketadi. Xo'p, unda nima qilmoqchisiz? Men ketgandan keyin internetga chiqarmoqchimisiz? Yo'q, uni ushlab turamiz. Vaqti kelganda shef buyrug'i bilan chiqaramiz. Vaqti kelishini ancha kutamizmi? Shefingiz bilan ko'rish imkoni bormi? Buni iloji ham, imkoni ham yo'q. San'atning noni qattiq bo'lgani bilan shunaqangi shirinki, hech kim undan voz kechib keta olmagan. Bilaman. Unda siz bilan keyinroq savdolashamiz. Siz o'zi kimsiz? Nega buncha nurga yopishib olgansiz? San'atda xonandalar tiqilayotibdi-ku. Men prodyuserman. Aksariyat chiqayotgan xonandalarni yulduzga aylanishiga men yordam beraman. Lekin Nur menga emas, shefga yoqib qolgan. Tushunarli. Qo'shmachiman deng. Og'zingizga qarab gapiring. Nega aynan Nur? U bizni shartimizga rozi bo'lmadi, bu bir. Kamiga jim yurmasdan hammaga chiqib javradi, bu ikki. Nurni hali hunarlari ko'p. Hammasini endi ko'rasiz. Tushunarli. Uni bo'ynini egdirmoqchisiz. Sizlarga yalishini xolayapsizlar. Shunaqa. Agar u sizga yoki shefingizga bosh eksa, hamma ishi ochiladi. Yashil chiroqlar yonadi. To'g'rimi? Tushungan yigit ekansiz. Unda siz bilan to'ydan keyin gaplashamiz. Aka, sog' bo'ling. Tushunmadim. To'ydan keyin gaplashamiz dedimi? Bu nima degani? Menda nima ishingiz bor edi? Kechasi ham tinmasdan yozdingiz. Mahallamgacha kelibsiz. Men Javanni sevgilisiman. U meni yaxshi ko'radi. O'o, nega unda menga yetmadi? Chunki sendagi yengiltak qizlarni Java jinni qilib yuradi. Kim yengiltak? Sen? Kim bo'lardi? Instagramga xingillab har xil videolarni qo'yasan-ku. Og'zingga qarab gapir. Hozir basharangni chandib qo'yaman. Alam qilayotgan bo'lsa, ko'rma. Meni ishib ko'ramanmi yo'm, tushundingmi? Bor yo'qolgin. Java meni yoqtiradi. Menga sochi jo'natganligidan xabaring bormi?
Sen de kala bilen şunçaki kongil hoşluğu yıkıladı xolos. Menge ise oylanadı. Çünkü senle hatınlıkı arzımıysanla. Sıla şunçaki ermeysela. Sen ise oynaşsan, çün deyim mi? Ne mi deyapsan sen ey? Voy! Yakında men rasımımdan şaharını her bir burçaya gidi korasan. Bitti. Brent'ni yüzüge aylan yapman. Bugün fotosessiyam buldu. Bana kara? Yok, zor. Kalay. Jüdayam çırayı. Bana kıyımı kara. Hali rasım geçiyle iltimazlı arkamdan yürü yürüsen. Voy, yıldızı. Hazırdan osmonda sizi. Bo'pti, men qara. Dadam bilan qanaqa qilib gaplashsa bo'ladi, shuni ayt. Bilasizmi, dadamlar oddiy odamlar. Lekin yolg'on gapirib qo'ysiz, bittada bilib qoladilar. Keyin dadamlar ochiq ko'ngil yigitlarni yaxshi ko'radilar. Meni dadam ham shunaqa bo'lgan. Bo'pti, borganda nima bor yoldilarga? Non ko'tarib boramayman endi. Menimcha shirinlik olib borganingiz yaxshiroq. Shirinlik? Ertaga ko'rishganimizdan keyin birga borib shirinlik tanlaymiz. Bo'laveradi. Nechida ko'rishamiz ertaga? Dadam bilan gaplashib aytib boraman sizga. Tushundim. Javohir aka, men ham bora qolay, juda kech bo'lib ketdi. Mashinang qani? Orqada turibdi mashinam. Bo'pti, unda ertaga gaplashamiz. Mayli, xo'p. O'zingni ehtiyot qil. Ma, chiqish. Xo'p, siz ham. Qani, doda, bir yaxshilab ovqatlanamiz. Qarang, cho'rani zo'rligini. Mana. O'zim. Voy. Voy tova. Qo'llaringiz. Voy. Ishlayaptimi? Voy Allohim, o'zingizga shukr. Voy. O'ng qo'lingizmi? Ha. Mana doda. Uchinchi. Sekin-sekin to'xtang. Sekin. Ishlayaptimi? Voy. Ye, malades doda. Qani, yana bitta. O, demak, o'ng tomonda o'zgarish bor. Voy doda. Voy xudoyim. Voy doda. Komiljon, bolalarim kelmadimi? Yo'q, kecha sizga hech kim kelmadi, ota. Nima qilish kerak? Aytingmi o'zim? Qara beraman. Hijolatdaman, haligi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, hozir. Xo'p. Komil. Qara ber. Mana, mana buni oldingizga qo'yib oling. Hozir. Qani, bismillah. Hozir, qo'lim yub keling. Kelaman. Ana. Komiljon bolam, baraka toping. Alloh rozi bo'lsin. Meni farzandlarimga ham insof bersin. Ilohim, hech kim meni ko'yimga tushmasin. Ota. Bunaqa demay endi. Farzandlaringiz yaxshi. Faqat shu savobni Allohim menga ilindi. Bularni, ularni o'g'illari o'tgan ekan. Menda esa 3ta go'rsoqda, go'rsoqda o'g'lim bor, 3ta. Men bularni o'qitibman. Katta qilaman deb, kamini to'ldiraman deb shu ahvolga tushdim. Ahmoq ekanman. Odam o'zini ayash kerak ekan. Uchta tola qilib ishlash kerak emas ekan. Uchta joyda ishlabman. Kechasi qorovullik qilardim. Ertalab esa do'konga yugurardim. Keyin yana bir ishimni bitirib kelardim. Hammasini eplabman u. Bolalar tarbiyasini eplolmabmanda.
Qad oda. Xafa bo'lmang. Bu Allohimning sinovi. Muhimi siz ularni halol boqqansiz. Halol. Bir tomchi harom aralashmadi. Halol boqdim. Ota. Keling, oyoqlaringizni bir massaj qilib qo'ying. Ha? Keling. Baraka toping. Ha, hech qisi yo'q. Keling. Endi o'qul vaqti bo'ldi. Ha, yaxshimisiz qizim? Doda, sizga ham qo'l qo'yishadi. Ha, yaxshi. Undan keyin sekin massaj qilib qo'yaman. Dorlaringiz og'asiz. Lekin qo'yilma. Qo'lingiz tuzalganini qarang. Juda ham xursand bo'ldim, doda. Xo'sh. Dodani olib ketaman. Buni iloji yo'q. O'zi endi sekin o'zlariga kelyaptilar dorini kuchi bilan. Olib ketmasam bo'lmaydi. O'zim uyda yaxshilab qarayman. Mana necha hafta o'tdi, o'zgarish yo'q. Chet eldan doktor chaqirtirmoqchiman. Kelib ko'radi. Biz qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Ko'ryapman qanaqa harakat qilganlaringni. Baribir olib ketaman. Chunki to'ygacha o'zlariga kelib yaxshi bo'lib qolishlari kerak. Ancha yaxshilar. Assalomu alaykum, keni. Va alaykum assalom. Xullas, men palataga borib, narsalarni yig'ishtiraman. Yigitlarga aytaman, aravada olib chiqib ketishadi. Siz qog'ozlaringizni tayyorlab qo'ying. Nima keni? Uyga ketadigan bo'ldingmi? Biz ketamiz. Ha, keyin u yerda dodaga qarashga boshqa yordamchi oldim. Endi seni borishingni keragi yo'q. Men nima qildim keni? Unaq qilmang. Mayli, yana ozgina qaray, keyin ketaman. Yana bir oy xizmatlarni qilay, jon keni. Men bir marta gapiraman. Odatimni bilasan. Siz hujjatlarni tayyorlang. Hammasi aqllik. Bu ayolga xudo bas kelmasa, biz bas kela olmaymiz, Komiljon. Bugun o'ng qo'llari ishlay boshlagandi. Xudoim yordam bersin dodaga. Biz chorasizmiz. Shunaqa narsalar bor. Biz aralasha olmaymiz. Achkini yetchi, nima bo'ldi o'zi, Sevar? Mana. Tinchlikmi, kim urdi seni? Bitta alvasti bor ekan, Husnora degan. O'sha kelib menga javob, meni yigitim, sen unga o'yinchoqsan dedi. Qachon bunaqa narsa bo'ldi? Kecha. Kechqurun, rosa sochilishdik. Bitta yigit uchun zarilmi sizlarga sochilishib? Ayiblasang oldima deymi? U qizcha meni ham oldimga kelgan. O'zi shunaqaro. Lekin Javohir aka u qizni bir tenga olmaydi. Sen qayerdan bilasan? O'zi aytgan bir paytlar. Ha, asabimga tekkandim, yana bir urdim o'zi ham. Kenaya, doda keldilar. Voy, assalomu alaykum dadajon. Tuzalib qoldingizmi? Assalomu alaykum. Bu yigit Orifjon. Sizni yangi yordamchingiz. Ha. Uzr. Alo? Eshitaman. Dodani o'zlarining xonalariga olib kiringlar. Ha, ha, yaxshi eshityapman. Men o'zim. Xo'p bo'lan. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Xonangga olib kir.
xonam bu yoqda. U xonaga kelmayim ko'chganlar. Siz endi men bilan turasiz. Azamat Sheraliyevich, siz sizdan so'rab kelishibdi. Chaqiring, kirsin. Marhamat, kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani, marhamat, o'tiring. Opa. Bu klinika ochilishidan oldin hamma joydan ruxsat olganmiz. Xabarim bor. Biz tekshiruv o'tkazishimiz kerak. Shahar sizdamiz. Ha. O'zi ochilganimizga endi 3-4 kun bo'ldi-yu, nimani tekshirasiz? Xodimlar qoidaga rioya qilishyaptimi yo'mi, shuni bilishimiz kerak. Opa. Tekshirib nima qilasiz? Tekshirsangiz albatta nimadir topasiz. Undan ko'ra kelishaylik. Men sizga qarang, har oy bepul ko'rik tashkil qilib beraman. Sizdan o'gina, bizdan bugina. Juda usta ekansiz. Ha, endi tirik jon borki, kasal bo'ladi-da. Oilangiz bor, yaqinlaringiz bor. Baribir shifokorga borasizlar. Bilasiz, bizda apparatlarning eng so'nggilari, mutaxassislarning ham zo'rlari. Shuning uchun men sizga yaxshi taklif etdim. Mayli, men borib laboratoriyani tekshirib chiqay, keyin gaplashamiz. Opa, shoshmay turing. Ana. Mana bu boshqa gap. Tushungan yigit ekansiz. Ha, endi. Yuring, kuzatib qo'yaman. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Ketdingmi? Ha, ketdik. Yolg'onchilar. Meni bular jinni qilyaptimi? Bularga ko'rsatib qo'yaman hali. Kecha men shularni deb urushib yuribman-a. Ahmoqsan, Sevar, ahmoq. Tinchlikmi? Shirinlik ko'tarib kelsan? Kecha xafa qilib qo'ydim. Shunga sizga olib keldim. Dietadaman. Saxirim oshib ketadi. Oyjon, ko'ngil uchun yeb qo'ying. Mayli. Turursin. Keyinroq Azamat bilan birga yerman. Shu Azamatingiz menga yoqmaydi-da. Senga yoqishi shart emas. Menga qara, bolalaringga kim qarab turibdi? Akap katta-ku, o'zini o'zi eplab yuribdi. Uyinga bora qo. Juda ham charchadim, dam olmoqchiman. Kelganim ham sizga yoqmaydi-ya? A, bo'pti, ketdim. O'rgildim seni mehribonchiligingda. Onang bugun tug'ilibdimi? O'zing ye o'qitilgan shirinligingni. Musorga tashashim kerak. Kiring. Assalomu alaykum. Men Javohirman. Yulduz aytganmidi?
Keling uka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Bu sizga. Yulduz tanlab berdim ha. Ha. Shunaqa. O'tiring. Qizim uncha-munchasiga ko'ngil bermasdi. Hayronman, sizga qanaqa qilib ishonib qolgan. Xo'sh, oilangiz qanaqa? Nima ish qilasiz? Otam bundan 5 yil avval vafot etganlar. Onam bilan yolg'iz yashaymiz. Bitta opam ham bor. Ikkita jiyanim ham bor. Moliyani tugatdim. O'z kuchim bilan kirganman o'qishga. U yerni bitirib, o'zimga mos ish topa olmadim. Oyligi past, kompaniyalar bilan sal chiqisha olmadim. Shuning uchun keyin yoshligimdan sal aktyorlik faoliyatiga qiziqqanim sababli bir ikkita rejissyorlarga talantim yoqib qoldi va serial kliplarga chaqirishni boshlashdi. Yaxshi pul to'lashdi. Hozir yirik brendni yuzini, ya'ni reklama qilish uchun shartnoma imzolaganman. Shunaqa. Boy emasman. Xudo xohlasa astoydil harakat qilib, boylik orttiraman degan umiddaman. Men sizni surishtirdim. Qizlarning lyubimchigi ekansiz. Har hafta yangi qizlar bilan tanishar ekansiz. Yana hammasi chiroyli va boy qizlar. Nima? Ulardan birorta manfaat kutasizmi? To'g'risi, qizlarni o'zi menga yozishadi. Ishonmasangiz, telefonimni ko'rsatishim mumkin. Endi uylanmagan yigit shunaqa ekanda, shu qizlarning ichidan o'zinikini, o'zini baxtini qidirar ekan. Yulduz sodda va ishonuvchan qiz. Birovni boyligini bilib, uni qo'yniga qo'l soldingizmi? Yo'q. To'g'risini aytsam, men uni yaxshi ko'rib qoldim. Boshqa qizlar bilan hech qachon unaqa bo'lmagan. Bu o'tib ketadigan tuyg'u. Hamma yigitni boshida bor. Lekin nikoh bu o'tkinchi emas. Unga aql bilan yondashish kerak. To'g'ri. Agar yulduzni menga bersangiz, va'da beraman, uni boshimda ko'tarib yuraman. Menga hech narsa kerak emas, o'zimni peshonamga bersin. Qo'ldan kelgancha uni hech narsaga muhtoj bo'lmasdan yashashiga harakat qilaman. Kim? Shu pulni olingda, qizimni tinch qo'ying. Bu yerda ancha pul bor. Bemalol to'yingizni o'tkazsangiz bo'ladi. Faqat boshqa qiz bilan. Siz ham meni kambag'al deb qizingizni bermayapsiz-da. Mensimayapsiz. Hali vaqt o'tib ko'rasiz, oyoqqa turib ketganimdan keyin qizingizni menga bermaganingizga afsus qilasiz. Men sizdan sadaqa so'rab kelganim yo'q. Qizingizni qo'lini so'rab kelgandim. To'g'ri tushuning. Bitta uy, bitta qizim bor ukam. Meni ham o'zimni orzu havasim bor. Mayli. Unda qizingizni mana shu orzu havaslaringiz qurboni qilavering. Rahmat. Ukam,
Fakat ko'nglingga olmagan. O'tib ketadi. Bizda ko'ngil nima qilsan? Ko'ngil borgan sari toshga aylanib ketyapti. Shunaqa. Men ozgina vaqt o'ylab olishim kerak. Hali bunga tayyor emasman. Aqlimni tanibmanki, boy qizlarni ketidan yurdim. Ko'nglini oldim. Lekin boylar meni mensimasligini hech ham o'ylamagan ekanman. Qalib birortasini ko'rmadim. O'g'lim, peshonangga berar boylikni deganini ko'rmadim. Hammasini chirigan miyasida hisob-kitob. O'sha boylarning o'g'illari qanaqaligini yaxshi bilaman. Hammasi chirigan. Tabletka xo'r, mansabparastlar. Yulduzni ham o'shanaqani bittasiga beradi. Otasini dang'illama uyiga uchib, mansabiga uchib hayotini qazon qiladi. Bu boylar hammani oyoq uchida ko'radi. Pullari ko'zlarini qo'rqib qo'ygan. Eng yomoni boylarni borgan sari yomon ko'rib qolyapman. Xo'sh. Dada nima dedilar? Hech nima, shunchaki tanishdik xolos. Seni tinch qo'yishim uchun pul taklif qildilar. Shunaqa. Menga qara. Men oddiy bola bo'lsam ham chess degan narsa bor menda, tushundingmi? Javohir aka, men dadamni ko'ndiraman. Ko'rasiz, hali ular baribir aytganimni qiladilar. Nima qilamiz o'zimizni aldab? Dadang seni hech qachon tayinli ishsiz odamga seni berishmaydi baribir, tushunyapsanmi? Ularning fikricha sevgi bilan qorin to'ymaydi, shunaqa fikrlashadi ular. Tushundingmi? Dadam buni qilmasdilar. Sen dadangni yaxshi bilmas ekansan. Pul mana-man degan odamni ham o'zgartiradi. Mayli. Men ishga borishim kerak. Ko'rishmasak xayr. Ha, muattar. To'g'ri ko'tarib kelibsan. Quda bo'lamiz endi birgadir. Yo'q, hali kuyovni ko'rmadim-ku, o'g'lingni ko'rmadim-ku. Qizingiz ko'rdi, gaplashdi, yoqdi. Ha, ko'rib nima qilasiz? Ha, ikki yosh bir-birini ko'rsa bo'ldi-da. Ha, bu gaping ham to'g'ri. Ana, birgadir, ishni cho'zmasdan to'y qilaylik. Ha, kuyov kelsin, o'g'lingni men bir ko'ray. To'yda keladi. Hozir vaqti yo'q. Klinika ochgan. Qizingiz ko'rdi. Bir minut ham bo'shamadi, brigadir. Ha, bo'lmasam kelardi-ku. O'zi men o'g'lingni maktabni bitirgan paytda ko'rganman. 10 yildan oshibdi. Hozir bir kishi bo'lib ketgandir, ha? Kishi emas, yigit deng. Voy. Ishqilib shahardan bironta xotini chiqib qolmaydimi? Astagfirullah deng, brigadir. Bolam tarbiyali, aqlli. Ko'p ko'rganman o'sha tarbiyalilarni ham. Ish ko'rsatib yotibdi. Tavba deng, tavba deng, brigadir. Qizingizni boshiga baxt qushi qo'nay deb turganda. Non sindiraylik, to'y qilaylik, brigadir. Undami, ertaga xabar ol. Men bir kennaying bilan maslahatlashay. Bir qarorga kelaylik. Keyin o'zim senga xabarimni beraman, kelaverasan tovarang bilan. Mayli, bo'lmasam. Lekin birgadir. Xafa bo'lmaysan. Yo'q. O'g'lim shaharda yashaydi. Shuni ham o'ylang. Shaharda uylari bor, ishi bor. Xo'sh, Azamat Sheraliyevich, klinikada nima gaplar? Hamma pul klinikada ekan. Ham bo'yidan, ham enidan ursa bo'lar ekan. Yo'q, qanaq qilib? Mana. Dori firmalari bilan ishlayapman. Kampir dorilarga 10 million o'tkazib bersa, 40% meniki. Keyin doktorlar foiz olishadi. Har bitta doktor o'zining mijozi bilan keladi. Zo'r-ku. Masalan, 10 million kassaga tushirib bersa, shundan foizini chiqarib beraman. O'sha pulni nima qilyapsiz, aka? O'ylamoqchiman. Aytgancha, tuzoqroqdan topib beringlar. Zo'r bo'lsin.
onamni nomlariga olib beraman. Keyin pulni uzilib ketaman. Ha, yaxshi. Pulni sassiq ichida olmay qolsang yetarsan unda. To'y nima bo'lyapti akasi? Aytgancha to'yini bermaysanlarmi? Uyalmay o'tirishingni qara. Yo'q. To'y operatorlarini ko'taraman. Albomlaringizni ham qilib beradi. Ikkita mashina ham qilib beraman. Artist ekan, restoran ekan. Sen ham kuyov sarpani qilib ber, mendan keyin kiyasan o'zing. Keyin javobga beramiz. Men birov kiygan kiyimni kiymayman aka. Menga sig'maydi-yu, seni sarpang. Meniki katta-da, shungami. Undan ko'ra pulini bera qolaman. O, ana bu boshqa gap. Saxiy boylarimizdan-ku. Vabshe. Chitirlatib naqtini zaninglar. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Lekin aytib qo'y, meni ham to'yimga berasizlar. Yaqinda uylanaman. Ayam qishloqdan qiz topibdilar. Bo'ldi. Bo'ldi. Lekin qizga rahmim keldi, borum. Boshqa nima tushunib bilmaydi-da hali. Kapri bilib qolmadimi? Bugun aytaman. Choydan iching. Muattar bugun yana keldi. Unashtiraylik, non sindiraylik deyapti. Shu o'g'lini bir ko'rmadim-da men. Qishloqda xotinlar maqtashyapti uni. Berib yuborish kerak. O'zi sizga anchadan beri bir gapni aytmoqchi edim. Nimadan boshlashni bilmayapman. Ye, nima gap ekan u? Qiziz, anavi sodiq o'g'li Anvar bor-ku, o'sha bilan gaplashib yuribdi. Shuni tezroq uzatib yormasak bir ishni boshlab qo'ymasin. Do'konchining o'g'limi? Ha, o'sha. Motarni o'g'li shaharda katta kon ekan. Yaqinda uy olib, onasi bilan kelinni shaharga olib ketirgan. Shunday joy turganda do'konchiga berasizmi qizingizni? Keyin Sodiqam o'g'lini hali veri uylantirmaydi. Uni oldida akalari bor. Shuncha yil qizimizni ushlab o'tira olmaymiz-ku. To'g'ri gaping, to'g'ri. O'zi qizing qani? Opasinikiga ketuvdi. Shu nima bor har kun ko'chada? Chiqarma ko'chaga. Uyda o'tirsin endi. Xo'p, hozir keladi. Endi bo'lmasam muattarga ayt. Chorshanba fotiha qilamiz. Tayyorgarligin ko'r. Xo'p. Java, senda nima gap? Yuragining og'rig'i bosildimi? Og'irlashdi. Otasi meni mensimadi. Bugun oldiga kirib chiqdim. Konvertda pul uzatyapti menga. Og'irmadingmi? Yo'q, menda ham chest bor aka. Hali shuna qilaman, qizini o'zi yalin tashab ketadi. Boshqa qiz top? Topmayman. O'zi boylarni hammasi shunaqa, bizdagilarni oyoq uchida ko'radi. Shuning uchun alamim olmoqchiman. Seni yaxshi ko'radimi? Yaxshi ko'radi, faqat otasining gapidan chiqa olmaydi-da. Unda umidingni uzaver. Yaxshi qiz. Yoshi katta qizlardan top, hammasi zo'r bo'ladi. Nurga o'xshagan. Uning hali yoshda, hali bozor ochilmagan. Narxini qimmat so'rashyapti. Qarzini shundoq ham berib yuborishadi. Qari qizlarni nima qilaman aka? Menga o'sha yoqadi. Aka, qari qizlar azamatchikda qolursin. Menga yosh bo'lish kerak, chiroyli bo'lish kerak. Tushunyapsizmi? Azamatjonga yarashadi. Bo'pti, men boray. Ko'p o'tirib qoldim. Kampir xavotir olmasin. Bora qo. Ertaga to'yga kech qolmasdan keyin faqat. Taklifnoma jo'nataman, xo'p? Xo'p. Salom ayting xolamga. Men ham boraymi to'yga, brat? Albatta, sen bormasang bo'lmaydi.
Ana iki tane konudan asabırımız orken bizde. Oysa bilen Nurra. Anvar aka. Men uzatib yuborishsa nima qilaman? Uzatishmaydi, qo'rqma. Qo'rqma, Lobar. Azamat akani shaharga borib ko'rib keldim. Yaxshi inson ekanlar. U kishini aldashga uyalyapman. Seni olib qochib ketaman. Anvar aka, dadam bilib qolsa tomon bo'lamiz. Ikkalamizni ham o'ldiradilar. Lobar, jonim, sen siqilma. Bir yo'lini o'ylab topamiz. Anvar aka, shaharga ketaylik. Shaharda pulsiz yurib bo'lmaydi-ku. Ikkalamiz ishlaymiz. Bilmadim. Buni o'ylab ko'rish kerak. Siz o'ylaguningizcha qornim katta bo'lib ketadi. Uydagilarim bilib qolishmasdan oldin ketaylik. Xo'p, xo'p. Biror yo'lini o'ylab toparmiz. Qani yur, aylanamiz. Yur bu tomonga. Xo'sh. Biz xususiy shifoxonamiz. Qancha ko'p kassaga pul kirsa, o'zingizlarga shuncha ko'p maosh chiqarib beraman. Foizga ishlaymiz. Har bitta kelgan mijozga albatta o'zingiz qon tahlili ikkiga yozib bersanglar juda ham yaxshi bo'lardi. Ana, MRT ham ishlab yotibdi. Shu gaplarimmi? Qo'l ostidagilarga ham yetkazib qo'ying. Lekin ayrim bemorlarni shuncha tekshiruvdan o'tishga puli bo'lmaydi-da. Unda ana, tekin poliklinikaga borishsin. Bu yerga faqat puli borlar keladi. To'g'ri-ku, ba'zilar shunga ham o'rnatdi-da. Menga qarang. Og'ringanlarga sekin eshikni ko'rsatib qo'ying. Axir bu joyga ozmuncha pul tikilganmi? Hademay tepa qavatda palatalar ochiladi. Aytganday, yotadigan bemorlarni ham aniqlab qo'ying. Ertadan palatalarimiz tayyor bo'ladi. To'rt mahal issiq ovqat. Hamma muolaja o'zimizdan. Qimmat-qimmat dorilar deylar. Preskurantni ham chiqarib qo'yinglar. Xo'p. Gaplarimni tushungan bo'lsalar, hamma gapimni bitta-bitta vrachlarga yetkazib qo'yinglar. Kelishdiga? Tushunardim. Bo'ldi, endi boraveringlar. Xo'p. Assalomu alaykum, qaysi doktorimizga keldingiz? Kattang qayerda? Azamat Sheraliyevich hozir bandlar. Meni kelishimni biladi. Onamni puliga kayf qilib yashab yuribsan, Malfons? Kelin bola, mahriga nima so'raysiz? To'rt xonali uy. Qizim, siz mahrda xohlagan narsangizni so'rashingiz mumkin. Lekin uy hozir juda qimmat. Umuman, cholga dorisini berma. Iloji bo'lsa yig'ishtirib, sekin axlat qutisiga tashlavar. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Tilla tishlari ham yo'qolib qolgan. Qanaqa qilib chaynaydilar? Komil olib ketgan bo'lsa kerak. Xizmat haqiga. Endi quda bo'ldik birgadir. Kiyo muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat muattar. Senga ham kelin muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Mana shu bizni kulbay vayronamiz, Nurxonim. Zo'r-ku, chiroyli. Lobar, qorning chiqib qolganmi? Yo, nimaga? Doimga deyku. Mana. Yulduz uydamidi? Yo'q. Sen bilan ketgandi-ku. Senikiga bormadimi? Yo'q. Bo'lmasam qayerga ketdi ekan? Men bilaman. U Java bilan to'yda yuribdi. Java? To'xtang. Nima bo'ldi yana?
Dodamni ko'rmaguncha hech qayerga ketmayman. Shu bugun hunar ko'rsatmasang bo'lardi. Nurzoda opa, dada o'shlardan ketibdilar. Ha? Nima?